Chekyapsan? Yo'q, chekkanim yo'q. Bu nima? Ha? Chekishni o'rganib oldingmi? Ha? Chekish. Bajanja. Ko'rmaysanmi, chekishni o'rganyapti. Ha, gazini berish kerak. Mana boshqa qoidani buzmang. Ha, bir safar yozmasangiz bo'lardi. Endi keyingi safar. Sen hali kun nimaga chekding? Oh, boshim. Uy! Ha, dada, tinchlikmi? Asab ketayman. Ya, to'xtagin. Sen hali kun nima sigaret chekding? Bir oy bo'ldi-yu, dada unga. Dada, Ha, usta bugun kela olmas ekan, vaqti yo'q ekan. Ha, yo'q, unda bugun bekorchi ekanman. Manga qara, sen hali kun nima chekding? Chekadigan bo'lib qoldi. Sham keldi, qishda sovqotmaslik uchun olamiz. Oling. Ye, ye, lazmi ke, ke. Iy, menga qo'shmayman. Men chekmayman, aka. Ha, to'qqizdan bo'ling bitta. Yo'q, dadam urishadi aka. Ha, dadang indamay ol bitta. Aytmaysizmi? Qish keldi, qishda sovqotmaslik uchun, ha? Turibsizlarmi? Ha, o'g'ling g'irt akash ekan. Nimaga? Ha, sol yotibdi men bilan. Kakras. Chekdingmi deb urush jonga tegadi. Ichdingmi?